Bundan keyin siz xonangizni yig'ishtirishingiz hojatingiz yo'q. Sizni sekretaringiz men yig'ishtirdim. Sizni yaxshi ko'ruvchi qizingiz va kichik sekretaringiz marhamat deb yozib qo'ydi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ahmoqni ko'rda aql ol qabilidan boshlagan suhbatimizni bugungi sonida farzandlarimizni qanday qilib bemehr va o'zlariga ishonmaydigan qilib tarbiyalash yo'llarini o'rganamiz. Farzandlaringizdan hamma narsani eng mukammal tarzda bajarishlarini talab qiling. Qandaydir bir xatoga yo'l qo'yib qo'yadigan bo'lsa, ogohlantiring. Agar qaytib mana shu xatoni qiladigan bo'lsang, jazolanasan deng. Biron bir xato qilib qo'yadigan bo'lsa, hammani oldida xatosini yuziga solib uyaltiring. Qo'shnilarning yoki qarindoshlarning aqlli bolalari bilan qiyoslang. Ana o'shanda niyatingizga yetasiz. Keling, bu mavzumizga taalluqli bo'lgan hikoyaga o'taylik. Jajjigina Marhamat degan qizcha bor edi. Bir kuni otasi unga bozordan qo'g'irchoq olib kelib berdi. Birinchi marta o'zining qo'g'irchog'i bo'layotganligiga, qo'g'irchoqqa ega bo'layotganligiga xursand bo'lgan qizaloq otasini bo'yniga osildi va rahmat otajon dedi. Keyin sevinchga to'lgan qiz qo'g'irchog'iga ko'ylak tikmoqchi bo'ldi va onasidan ortiqcha matodan qaychi, ip va igna berishligini so'radi. Ona masxara omuz bir ohangda nima deyapsan o'zi? Mitta qiz, bir qarish bo'ying bor o'zi. Kim qo'yibdi senga ko'ylak tikishni dedi. Shunday qilib turib, bolani shashtini tushirdi. Bola umidi singan holatda o'zini xonasiga kirdi va dardini qo'g'irchog'iga aytdi. Xafa bo'lma qizalog'im, men juda xafa bo'ldim. Onam senga ko'ylak tikishimga ruxsat bermadi dedi. Keyin biroz qo'g'irchoq bilan o'ynadi-da zerikdi va otasini xonasiga o'tdi. Otasi o'sha kuni shoshilib chiqib ketganligi uchun ish stolini hech narsani yig'ishtirmasdan qanday bo'lsa betartib holatda tashlab ketgan edi. Qizaloq bitta barakalla olishni xohladi va harakatga tushdi. Stolni yig'ishtirdi, hamma joyini yig'ishtirdi, hamma narsani joy-joyiga qo'ydi. Ba'zilarini tortmaga, ba'zilarini tokchaga qo'ydi va hamma joyini yig'ishtirib bo'lgandan keyin bir dastxat yozdi. Dadajon, sizning to'zib yotgan xonangizni men yig'ishtirib qo'ydim. Bundan keyin siz xonangizni yig'ishtirishingiz hojatingiz yo'q. Sizni sekretaringiz men yig'ishtirdim. Sizni yaxshi ko'ruvchi qizingiz va kichik sekretaringiz marhamat deb yozib qo'ydi va konvertga solib stolning ustiga qo'ydi. Oqshom bo'lganda otasi keldi. Otasi kelganda Marhamatni ichi shoshib ketardi. Tezroq ko'rsa meni qilgan ishimni va menga barakalla qizim desa deb turib ichi shoshardi. Sevinchdan, hayajondan yuraklari taka-puka bo'lardi. Ota kelgandan keyin qiz kuzatib turibdi otani. Ana, dadam xonasiga kiryapti deb turib ichi shoshardi va otasi xonasiga kirdi. Xonasiga kirgandan keyin birozdan keyin yon daftarchasini topolmadi. Stol ustiga qo'yib ketgan yon daftarchasini topolmadi va baland ovozda jahl bilan "Meni yon daftarimni kim oldi?" deb baqirdi. Nari xonada turgan qizaloq qo'rqqanidan hayajonga tushib otasining yon daftarchasini qayerga qo'yganligini ham esdan chiqarib yubordi va otasining yoniga kelib anov dadajon dedi-da hayajondan qo'rquvdan boshqa narsa deya olmadi. Bolani duduqlanayotganligini ko'rib otaning yanada jahli chiqdi. Darhol qanday qo'ygan bo'lsang, qayerga qo'ygan bo'lsang, joyiga qo'ygin. Sen meni xonamga kirib, meni narsalarim titishga qanday hadding sig'di deb turib baqirdi va qizaloqni ustiga yurib, quloqdan ushlab, quloqini tortdi. Joni og'riyan qizcha yig'lardi. Keyin ota xonasiga kirdi. Hali ham jahldan tushmagandi. Yaqa-biyaqa qaradida bir papkani tagida yon daftarchasini topdi. Qo'lda yon daftarchasini olib, nariga xonaga chiqdi. Chiqqanda qizcha qo'rqqanidan yig'lagan holatda bir burchakda g'ujanak bo'lib o'tirgandi. Otasi tepasiga kelib biroz tikilib turdi. Qo'lda yon daftarchasi bor. Tikilib turdi-da menga qara dedi. Yana bir marta meni xonamga kirib, meni narsalarimga agar teginadigan bo'lsang, bir narsani olib boshqa joyga qo'yadigan bo'lsang, ko'zingni ko'rsataman. Kechirmayman. Xovurimdan tushguncha kaltaklayman dedi. Tushundingmi meni dedi. Qizcha hech narsa demadi. Qizchaning qalbidan otaga bo'lgan mehr uchib ketgandi. Otasi sal uzoqlashishi bilan otasining xonasiga kirdi-da stolni ustiga qo'ygan boyagi konvertni ichiga yozgan maktubi bilan qo'shib turib yirtib axlat qutisiga tashladi. O'sha kundan boshlab kichkina Marhamatning otasiga nisbatan tabassum bilan, mehr bilan gapirganini hech kim ko'rmadi deb aytishadi. Borib-borib maktabdagi o'zlashtirishliklari ham
orqaga ketdi. Pasayib ketdi darajasi. Hamma uni masxara qilardi. Yalqov qiz, dangasa qiz deb turib, u parvosiga ham olmasdi. Bitta narsa uni taskin toptirardi. Yalqov dangasa qizning otasi, onasi degan nomus ota-onasiga borishligi unga taskin berardi. Azizlar, qissadan hissa chiqarishlik yana sizga havola. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.